Assalomu alaykum. Dadajon, men keldim. Siz yaxshi ko'rgan mastavalardan olib keldim. Issiqqina, qaynoqqina ichib olasiz. Siz yaxshi ko'rgan o'rik sharbatlaridan olib keldim. Dada, dadajon, qaynoqqina mastava olib keldim. Keling, sovib qoladi. Labbay qizim deng. Man nodon qizingiz vaqt ajratib ovqat olib keldim. Lekin siz, iltimos, hech bo'lmasa derazam tagiga qush bo'lib sayrab keling. Derazaning ostida tongda sayragan qush sizmasmi, ota? Yo tunimga ko'klam mozorida yopishgan gul sizmasmi, ota?